Assalomu alaykum chorva baraka kanal obunachilarimiz va bizni kuzatib o'tgan hamyurtlarimiz, kanalimiz muxlislari. Men sizlarga Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan fermadan video obzor qilamiz. Agar videomiz yoqsalar, yoqmasangizlar, fermamizdan 4 ta angus buqamiz sotildi. Kilosi 350 kilodan 460 kilogacha keldi. Obunachilarimizga kelib olishdi. 42 mingdan deyishyapti. 40 mingdan olishdi, astoydil kelishib tortishib olishdi. Qani zo'rlardan olishdi. Sizlarni ham xonadoningizda mana shunaqa ilohim buqalar ko'payibsin xonadoningizda. Zo'rlardan sotildi, Toshkent viloyatiga sotildi. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deyilgan joydan, udallardan. Olasizlar, sizlarga ham buqalar kerak bo'lsa, sallohiga nomer qoldiramiz, telefon qilib, любой payt, любой время sizlar uchun fermamizdan eshigi ochiq. Dastatkalarimizda kelishilgan holatda bo'ldi. Buqalarimizning narxi eng past 37 ming, eng tepasi 42 ming. Kelib ko'rib, olib kelishib olsangiz bo'ladi. Har doim uyingizda mana shunaqa buqalar ko'paysin. Yaxshi kunda ko'rish hammangizdan nasib qilsin. Zo'rlarda. Buqachalarimizni oyligi 6 oylikdan 7 oylikgacha buqachalarimizdan oyligi zo'rlardan. Kanalga obuna bo'lmagan, kanalga obuna bo'lib qolib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yasizlar. Ketdi mana Toshkent viloyatiga. Ketdi, sotildi. Hurmatli obunachilarimiz, mana sizlarga mana sotiladigan variantli mollarimiz ko'p mana. Maydalardan bor. Xolisli shoxli, xolisli shoxsiz. Ularning kilosi 230 kilodan 250-260 kilogacha. Tarozga sotiladi. 42 mingdan astoydil olsangiz kelishib beriladi. Xolisli angus, xolisli greenwood hamma parodalardan bor. Hech sog'liq hammasi joyida buqalarimizda. Bizlar Buxoroda, Namanganda, Surxondaryoda, Xorazmda Noyda, Samarqandda, Rossiya, Koreyada kuzatayotgan, Toshkentda kuzatayotgan muxlislarimizga ilohim mana shunaqa xonadonlarda buqalarning zo'rlari ko'paysin. Hammanglarni tinchlik, xotirjamlikda ko'rish nasib qilsin. Kelasizlar, hurmatli kanalimiz a'zolari, chorva baraka obunachilari.